Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'sh quvozlari, chorvash quvozlari, bizlarni Vodiy Chorva kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun biz Xudo xolasa hammaga manzur bo'ladigan va foydali bo'ladigan video tayyorlayapmiz. Qanday video? Qari qo'y boqish sirlari akalar. Qari qo'ydan masalan bozorda uncha odam mensimaydigan, uncha odam qaramaydigan, puli yengil lekin foydasi ancha bir yaxshi daromad qilsa bo'ladigan yo'nalish, ya'ni qari qo'y yo'nalishi bo'yicha anchadan bir otakasi bo'lib, akalar necha yildan beri shug'ullanayotgan aziz ukamizdan Xudo xolasa chiroyli bir video qilamiz. Inshaalloh foydali bo'ladigan umiddamiz. Yo'llaring akalar, choyim, kofem bo'lsa qo'yib, bemalol o'rnashib olinglar. Biz videolarimizni boshladik akalar. Bo'lmasamiz akalar, videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepao'ran qishlog'idamiz akalar. O'sha bizning kanalimizda o'z anchadan beri chiqayotgan aziz ukamizda qo'y fermalariga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Obasan akalar. Yalla mazmun sizmisiz? Aka, bugun obunachilarga katta foydali haqqistirini o'rgatib o'tib ketamiz aka. Ya'niki qari qo'ydan yaxshi daromad qilsa bo'ladi. Zo'r foyda qilishadi xolos. Necha yildan beri yozdim mana shu qari qo'y bilan shug'ullanasiz. Chiqqandan beri aka. Chiqqandan beri biz bu anchadan beri mana shu qo'ydan daromad qilib kelasiz. Daromad zo'r. Daromad zo'r olyapti. Daromad yaxshi akalar, mana o'zlari mana anchadan mana shu qo'y bilan shug'ullanib kelishadi va qo'y boqishda qari qo'ydan foydalanishadi. Nimaga yaxshi foyda qilgani uchun shu qari qo'y olib boqishadi. Bo'lmasa aziz biz bir qator qo'ralarimizni razmerini nima qilib tursak? 18 metr aka. Uzunligi 18 metr. Uzunligi 18 metr. Obunachilar 20 metr qilishaveradi. 20 metr ham bo'lishi. 20 metr qilishaveradi. Uzunligiga akalar mana shu uzunligiga 20 metr qilinglar sizlar mana. Bunaqa enigachi? 3 metr aka. Eniga 3 metr. Mana bu yo'lagimizchi 1 metr 1 metr oshiqroq chiqsa kerak. Bu 1,5 metr aka. 1,5 metr. Sashaq qo'yganmiz o'sha. 1,5 metr akalar mana. O'pshi 4,5 metr. Mana shu 4,5 metr eniga qilishadi. 18 metrmi uzunligiga qilishadi. Uzunligi 18 metr. Endi akalar mana buni qo'rani, o'xirini, razmerini o'zlaring olaverasizlar. Mana shuna bir qancha chiqadi mana shu? 60 chiqadimi? To'lami? Ha. Yo'q. 60 qilishsa tutmaydi. O'xirini aka 55, 60 atrofida qilaverasizlar xudo xolasa. Aziz bu yerga endi men nechta qo'y sig'adi bu yerga? Bu yerga 60 ta zo'r sig'adi. 60 ta xotirjam sig'adi. 60 ta xotirjam sig'adi. Qiynalmaydi, qisib qolmaydi, Yo'q. boshqa bo'lmaydi. Xotirjam yengillik bilan sig'adi. O'zimda 60 ta edi aka, hozir 25 ta turibdi mayda. 25 ta qolganlarni sotib, xudo xolasa buni o'rniga yana keladi. Ha, kelamiz. Bugun ketyapti akam Qirg'izistonga. Bugun mana akalar shu otagasi degan shu buni akasi ham, dadalari ham polni mashg'ul bilan shug'ullanishadi anchadan beri. Ketyapti, buni xudo xolasa 60 ta 50 ta keladi. Yana keladi xudo xolasa. Quvos olib keladi aka, Obasan aka. Aziz bular ishqibozlari bo'lsa, sotaverasizmi qo'ylarni ham? Quvos, ha? Sotaveramiz. Ishqibozlarga sotilaveradi akalar. Bu nech puldan deb, masalan, nech puldan sotasiz mana shularni? Tanlab olishgami, o'qishgami? Ikkita arashani bor, ular Ikkita sariqlari 3 bor. milliondan beraman oxiri. Ikkita sariqlar 3 milliondan beriladi. Mana bularni Ulan 21ligi ham bor. Ega tanlab olishaveradi. 2,5ligi ham bor. Bo'ldi. Akalar o'zlariga mana shu ikkala nomerlar bo'ladi. Nima bir 4 ta zo'ridan chiqarib beraman aka. 2 million 100 mingdan chiqarib berasiz. 2 million 100 ming so'mdan Bular- bo'g'oz to'liqlar keldi deb qo'ying. Bular bo'g'oz. Bo'g'oz 4 oylik naq bo'g'oz aka qo'ylar. Choylik to'ralik atrofidagi bo'g'oz. Akalar mana shu ikkala nomerlar bo'ladi. Nima bir maslahat bo'lsa, tushunmagan yerlaring bo'lsa yoki bitta mana shu qo'y kerak bo'lsa, telefon qilaverasiz. Bo'lmasa biz mavzudan chetlashmaymiz. Haqiqatdagi yoshlari katta, haqiqatda qari qo'ylar, hammasi bo'g'oz qo'ylar, narxi ham arzon bo'ldi. Minsimiydi, umumalik, bu aqobaligi, tishi yo'q, shunaqalarni biz olib kelamiz aka. Bozorda mensimaydi. Mana shu qo'ylarni ham Og'iz kelmaydi. bittani ham tishi yo'q hozir. Ikkitani tishi bor to'g'ri, bittaniga 4 ta, bittaniga 6 ta. Bitta Arashallar sariq edimi? mana akalar. Bulardan tishi 8 ta shunaqada. Mo'la tishi yo'q, bittani, ikkita 8 tishi bor, o'g'il. 8 ta, 6 ta tishi yo'q qo'ylar. Akalar yig'ib olsanglar bo'ladi. Razmeri bo'yini qizig'i yo'q, chunki u qo'ylar boshqa qaytib o'smaydi, to'g'rimi? Beramiz o'zimiz. Qara qo'ygan bo'lsa, mana azizga o'ziga ham bir murojaat qilaverasizlar. Ana, o'ylamay telefon qilishaveradi. 24 24 soat o'chmaydi mana shu. 24 soat o'chmaydi. Aziz bular o yem berishlar nimalar berasiz? Hozir masalan nima yeyapti bular hozirgi momentda? Tashak yeyapti. Tashak. Oshpariz.
mosh biris mosh endi bu yerda. Necha mahal yeyapti? Qanaqa bir Ikki vaqt mahal bo'lyapti? edi aka. 2 mahal yeydi. Ikki mahal edi. Avetda bir hashakni bosdim o'xirganda ahvolimiz. Azbek qarang, nimalar yeydi endi hashakdan oldi. Nima berasiz? Ertalab Makka, hop, bug'doy, arpa, hanarib pishiramiz. Xudo xolasa. Endi beramiz endi. Hozir bu pishirilgan variantini berasiz. 10 kilo 15 kilo yeyaptim. Hammasi 10 kilomish. U 1 kilo 10 kilo 15 kiloni bir kun ertalab kechqurunmi yo bir mahal yeyami? Ertalab kechqurunga. Ha, demak bir kunga xotirjam yesa bo'ladi. Do'stlar, akalar biz o'sha yemlarni ham tayyorini ko'p ko'rsatib o'tamiz. Aziz bular qanchada tayyor bo'ladi? Masalan, oldingiz 1 million 600 mingga, 1 million 700 mingga bir xulik qo'yib olib keldingiz. 20 ta deylik. Bular necha oyda tayyor bo'ladi? 3 oyda tayyor bo'ladi. 3 oyda xotirjam tayyor bo'ladi. Tayyor olib xardor bo'lib qoladi. Zo'r bo'lib qoladi. 3 oyda tayyor olib, 3 oyda semirib, o'ziga kelib qoladi aka. Bularni demak semirish nimasi tezroq. Tezroq bo'ladi aka bular aka. Chunki sababi akalar bu pul hal keyin o'smaydi, o'sib bo'lganimiz. O'zi bo'ladi. Bular dash semishga ketadi. Bular to'lka bosiladi. Faqat semiradi. Aziz yana bitta gap eshitganman. Bu qari qo'ylar alingisi go'shti kelishi ham ishak yoki qo'zi qo'ylarga nisbatan ko'proq bo'ladi. Ha bular 3-4 kilo oshib oladi qo'ylarda. 3 kilo oshga yutadi. Masalan, bir xil razmerdagi, yana mash qo'yda razmerdagi bir mash qo'y bilan keyin bitta ishtish yoki qo'zi qo'y qo'ysangiz, mash qo'yda akalar 3-4 kilosi ko'proq yuk qilar ekan. Ularda bozorda ham puli yengil bo'ladi, sotishi ham tez sotiladi. Shu gap to'g'ri? Har dar ko'p bo'ladi aka. O'zim ham olaveraman. Kimga kerak, kimga tayyor qo'ysa o'zim ham olaveraman aka. Qassoblar ham bozorda ham olishaveradi. Ha, o'zimda har darim bor aka. Akalar bemalol masalan bozorga chiqsa yaqinda semiz qo'ydi har dori ko'p, pul arzon bo'lgani uchun siz masalan bularni akalar 17 dan oling, 18 dan oling. To'g'rimi? 17 dan olishsa, 18 dan olsa 2 oy bassa. O'g'astovliqda akam degapti, 2,5 millionga olsa o'rtacha hisobda ro'y 2 oyda qo'yib bersam ro'yda 1,5 millionga bo'ladi. Bitta o'zi bolasi qo'shadi, 2 millionga ketyapti o'zi. Ha, shunday bo'ladi. Ha, o'lmag'ana. 1 millionga inas qolsami? 2 oyda tayyor bo'lsa 3,5 millionlik inasi bo'ladi. 2,5 million so'q qo'yda qoladi. Bitta qo'ydan. 3 oy ichida. 3 oy ichida. Akalar mana qarang. 2,5 million bitta qo'ydan 2 million, 2,5 million. Siz masalan 1,5 milliondan bir quota qilib, qo'yda qiling, 10 ta qo'y boqib 15 million bo'ladi akalar 3 oyda. Shunga qarab hisob kitobimizni qilib. Akalarimiz kelishsa o'ylanmaydi. Rossiyadagi akalarimiz ham mana shu qo'yda olib boqishsa bo'laveradi. Bo'ladi. Shikaland bo'ladi aka. Akalar masalan musofirda bo'lsangiz ham uyingizga mana shu 10 tami, 20 tami qo'yib qo'ysangiz, bemalol yaxshi foyda qilaveradi. Bu daromaddan tashqari daromad. Shunaqa bo'ladi. Daromad tashqari. Ko'p ovqat yemas ekan. Mana 2 mahal ekan. Ham arzon puli. Arzon bo'ladi aka. Mashlarda masalan 2,5-26 dan sotilaveradi. Oladi. Bozorda ham olaveradi. Endi bular qassob sotmaydi, tushagalar bo'g'ozga qassob sotib bo'lmaydi. Yo'q. Qassob sotib bo'lmaydi akalar. Chunki bo'g'oz narsani sotib bo'lmaydi. Buni akalar tug'dirib turib, bolasini bir oy boqib, enasini yana yemlab sotsangiz, lekin qand bo'ladi, yaxshi foyda qiladi. Shikaland bo'ladi aka, shikaland. Zo'r bo'ladi. Bular akalar sotilaverar ekan. 21 dan 2,5 gacha, mana ikkita kattasi 3 milliondan ekan. Lekin buni qo'ying, haqiqatan juda katta gigant ekan. Mana akalar. Bog'lanadi aka, o'ylanma. Telefon qilaverasiz akalar. Shundan sharg'an akalar masalan bularni siz bozorda masalan 1 million 700 ming olib qimmat oldisa ham 3 oy 2 oy baqsa 2,5 million iymon qilaveradi. Orzaga qimmat emas aka. Qo'ylar foyda qilaveradi. Qimmat olsa ham qo'ylar foyda qilaveradi. Akalar kimda "He, shu qo'yni oladimi?" deydi-yu, lekin o'sha katta yaxshi bir qo'shqonlardan yaxshi foyda qilar ekan. O'sha odamlar o'zim tash qo'ydi tushunmaydi umuman. O'zi qo'y tushunmaydi o'zi. Negativ bo'ladi-da ular. Akalar masalan 2,5 oy 3 oyda tayyor bo'ladi. Azim olsa bularni yozga yemini ham ko'rsatamiz-a? Ketdi yurib. Bo'lsa ekan ko'rsatib qo'yaman mana. Bu qo'ylarni Yop qo'yib ko'z yemam. Nimalar bor buning ichida? Nimalar qo'shgansiz?
Makka, bug'doy, arpa, qo'qara shishib ketgan mana. Bitta akalar makka, bug'doy, arpa, Yolg'iz, qo'ylarni shishib voshtaydi, ketgan. bu azbek. Ay. Bo'ladi. Azim olsa bularni yozga yemini ham ko'rsatamiz a. Ketdi yurib. Obosan ekan ko'rsatib qo'yaman mana. Bu qo'ylarni Yurib qolibdi o'zi yemam. nimalar bor buning ichida? Nimalar qo'shgansiz? Makka, bug'doy, arpa, qo'qara shishib ketgan mana. Bitta akalar makka, bug'doy, arpa, Yolg'iz, qo'ylarni shishib voshtaydi, ketgan. bu azbek. Ay. Jon deydi qo'ylar buni. Qo'ylar ham yana bir gap eshitdik azbek. Bu qo'yni bu yemni pishirsangiz, quruq bergandan yaxshiroq o'zgaradi. Shikalant o'zgaradi. Keshanor. Buni yemda pishirish foydalari nimada? Bizni tushuntirib o'tib ketsangiz. Yemda nima, qancha yem solinadi, qozonni razmeri qancha, har bir ma'lumotni bir to'liq qilib. 100 litr bu qozon. 100 litr. Yarmidan solamiz. Yarim Pishganda to'la bo'ladi. Shishib ketadi bu. yarim solinadi, to'lib toshib ketadi. To'la toshib ketadi. 2 barobar demak cho'ntakkan bu foyda. Shunchaki zo'r foyda bo'ladi. Cho'ntakka zo'r foyda akalar mana. 100 litrli qozon ekan, yarim qilib mana bug'doymi, arpami, makkami aralashtirib suv quyib qaynatiladi. Qaynatiladi. 2 soatmi? Shishib katta bo'lib ketadi. Mana to'la bo'ladi, bunday bo'lib, to'la bo'ladi. Akalar yana bitta zo'r narsa aytaman. Buni pishirishga o'tin shart emas. Shu qo'yni o'zini, Ana o'zini yo'qmi? mana qo'yni o'zini akalar tezagi. Mana bemalol nima bo'laveradi. O'zidan chiqqan, Mana o'ziga yana yuguraveradi. bu yerda yayib qo'yilgan, chunki quruqsin degan maqsadda yayib qo'yilgan. Akalar mana buni qo'ydi akalar mana juni ham hattoki Foyda bo'ladi. foyda, chunki junni ham odamlar olyapti. Chiroyli qilib Kimni akalar. oladi-da? Qo'ydi akalar u o'zidan bir minus chiqarmaydi, faqat pulsiz qo'yish uchun baraka deyiladi. Buni xudo xolasa akalar mana yemdi, buni qozonni yarim qilib qo'ydi ekan, ko'p qo'yilmas ekan. Suvni quyib turib, o'sha bunday 2 soat 1 soat yaxshilab qaynagandan keyin bu qozon toshib ketar ekan, toshib to'la bo'ladi bo'lsa bu necha kunga yetadi? 60 ta qo'yga necha kunga yetadi mana shu bir qozon? Yo bo'lmasa hozir 1,5 kunga yetadi bo'lsa. 1,5 kunga 60 ta. Hozir necha qancha yetyapti mana shu 25 ta qo'yga? Necha martaga yetadi? Necha kunga yetadi endi bu qozondagi? 3 kunga yetyapti. 3 kunga yetadi. Har 3 kunda pishirib beriladi. Mana akalar xudo xolasa bu qo'ylarda akalar buni yesa qo'ylar mazza qilsa kerak mana. Haqiqatan pishib. Mana akalar xudo xolasa demak qo'yda hamma tomoni foydali bo'ladi. Bu yem degan qo'y ham mazza qilaveradi xudo xolasa. Bo'lmasa azmi bularga bundan qancha beriladi shu miqdorini bir aytib ko'rmayapti? Zara endi Har bitta qo'yga masalan nechkasidan hisoblab beriladi? bir kazadan. Har bitta qo'yga bir kasadan bir mahalga berilaveradi. Qo'yni soniga qarab, Shunaqa. qo'yni soniga qarab akalar bir kasadan, bo'lmasa 1,5 kasadan qilib, qo'yni o'zgarishiga qarab etapma etap demak qo'shib borilaveradi, to'g'ri emasmi? Aha. Etapma etap qo'shib boriladi. Keyin buni bonusiga akalar buni yegandan keyin ustiga hashya solib qo'yiladi. Mana tashlatdi, ko'rsatdi. Hashyaga akalar mana qoplab qo'yishibdi. Mana qo'mni akalar mana shu qo'ylar uchun bular mosh pris emasmi? Bosh emas. Mosh pris akalar mana arzon bo'ladi. 40 beraverasizlar, xudo xolasa. 8 ming olgan bizlar. Har bitta bu 8 mingdan. Mana akalar qo'ylarni nimasi qarab o'zingizlar nima qilib olaverasiz. Endi Namangan tumanida 8 ming olinibdi. Endi boshqa viloyatlarda ozgina farq qilishi mumkin akalar. Mana. Akalar biz qo'ramizga qaytdik. O'sha ma'lumotlarni menimcha qo'ldan kelgancha to'liq ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qildik. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, bir nimalar bo'lsa akalar oldindan uzr so'rab qolamiz. Kimda kim akalar tushunmagan yeri bo'lsa yoki da bir maslahat olmoqchi bo'lsa, mana shu Azbekka o'zi yosh bo'lishiga qaramasdan akalar anchadan beri chunki ota kasb qo'ydan shug'ullanadi, o'zi ham kanalimizdan ko'p chiqqan, uni eski obunachilarimiz biladi. Biror bir maslahat kerak bo'lsa ekranlarda обязательно nomerlarni qoldiramiz. Qani qo'ylarni sotilar ekan akalar, tanlab olib mash qo'ylar kerak desalaring o'zlari syomka qilib narxini kelishib olaverasizlar. Biror bir maslahatlar boshqa kerak bo'lsa ham bemalol tortmay telefon qilaverasizlar. O'zlarining bir maslahatlarini berishda davom etamiz akalar biz. Bo'lmasa biz videolarimizda akalar shu yerda nihoyasiga yetkazamiz. Foydali bo'ldi degan umiddamiz akalar. Kimga videomiz yoqqan bo'lsa, Like tafsilotni bosib, kanalimizga bittadan like bosib, kommentariyada o'zingizning
chiroyli fikrlaringizni bildirib qolasizga umiddamiz. Kanalimiz yoqsa akalar obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Biz bundan bir yaxshi videolarni chiqarishda davom etamiz. Sog' va salomat bo'ling.